Ijtimoiy tarmoqlarda Uzbekistan Got Talent loyihasi haqida video tarqaldi. Unga ko'ra, iqtidorlarni aniqlovchi ushbu loyihada nohaqlik bo'ldi degan gaplar bong urmoqda. Был второй тур, у меня трясутся рука, еле записываю это видео, и нам сказали нет, при том, что мы ничего вообще не показывали. И до этого 2 числа мы выступали, нам сказали, да, вы проходите дальше. У нас было 3 да, я прикреплю видео, а сегодня нам сказали нет. Ushbu videodan keyin tashkilotchilar bilan bog'lanishga harakat qildik. Lekin buning iloji bo'lmagandan so'ng loyihaning hakamlaridan biri Shahzoda Muhammedova savollarimizga javob berdi. Bioda xuddi mana bu ikki faktor bilan Got Talent sistemasi qurilganday. Birinchi bida qancha bir 1000 odamni kasting qildik. Undan keyin 500 tani tanlab oldik. 500 tadan keyin 40 tani tanlab oldik. O'sha Angliyaning prodyuserlari, keyin Ukrainaning rejissyorlari bilan o'tirib o'tiradi. Keyin o'sha o'zaroq yana ishtirokchilardan tanlov qilinar ekan. Rasmlari turadi, ular haqida ma'lumotlar turadi. Bizga eng yoqqani yana bitta tozalab, yana bitta tanlov qilinar ekan o'zaroq. O'sha 40 tani bizni saralaganimizdan keyin hamma o'sha 40 ta odamni chaqirib turib, ularga sen o'tding, sen o'tmading deb yuzdagi etilar ekan. O'shanda bizda uzr siz o'tmadingiz, yana bitta kartirovka qilinganda degan narsani ular noto'g'ri tushunishdi. Yo'q. Bunaqa anglashilmoq turmagan. Qonun qoida shunaqa ekan proyektda. Men o'zim ham shunga hayron qoldim. Bu shu Mansuradan prodyuserlardan nimaga unaqa mo'jiz bilan chaqirib o'tirmasmiz? Shuncha tayyorlanib kelgan, yuzdagi etmasdan turib telefonda tuqay qolsak bo'lmaydimi? Yo'q, bu o'sha Angliyani Got Talent loyihasini o'ylab topgan odamning g'oyasi shunaqa. Shou-shouligi shu bo'lmasam o'xshamaydi. Shou-shou bo'lmaydi bo'lmasam deyishdi. Imkon qadar vaziyatga xolis baho berishga harakat qilamiz. Lekin shuni aytish lozimki, shou uchun bolalarning his-tuyg'ularidan foydalanish qanchalik to'g'ri? Axir loyiha ortidan pul ishlash ham bor. Nahotki o'z manfaatlari yo'lida, ayniqsa insonlarning hissiyotlarini o'ynashdan tap tortilmasa. Yakuniy nuqtani qo'ymaymiz. Bunga haqqimiz ham yo'q. Lekin tashkilotchilardan ushbu murojaatga javob berishlarini so'rab qolgan bo'lar edik. Izohlarda siz ham vaziyatga baho bering.